kız bir oğlu var, 5 yaşar oğlu var. Belki o şey uyu tapşırırken guvoh bo'lganlar ham bordi. Ayolı bemor bo'lganligi uchun nokas nomad yer tashab ketganda 5 ta bola bilan tashab ketgan. Ayoli kasal bo'lgan paytda 5 ta bolali paytda. Kimlardir qaysi o'zbeklarda bo'layotgan narsa. Shuning uchun ham oxirgi paytda keliniga tajovuz qilayotgan, kelinini nomusiga tegayotgan qaynatalar kundan kun ko'payyapti. Xudo asrasin. Tag'inam bir yer yutvomarlarga shukr qilib yurish kerak. Yer yurtmar yutolmayapti. Dot deyapti kelinlar, kelyapti yig'lab. Onalar kelyapti, qudam o'lgur, qizimni qo'ymaydi ekan, falon ekan deyapti. Ko'p mana shu narsa, kundan kunga ko'p. Nimaga? Qayerda bo'lgan, qachon bo'lgan? O urush yillari urushga ketib vatan himoyachilaridan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'li oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. İnşallah. Çünkü ketib, o'g'lidan qoraqat kelib, o'g'li yo'q bo'lib ketgan taqdirda ham otalarimiz bu iflosligini qilmagan, o'sha o'g'lidan qolgan keliniga bu iflosligini ravo ko'rmagan. Bir odam kelib so'rayapti, menga yuborgan. O'g'li o'tgan ekan, kelinimni nikohlab olsam maylimi deb qaynata elchi yubordi meni oldimga. Menga o'sha qaynatani olib kelgan, men janozasini o'qib beraman shu yerda dedi. Mana undaqa xunrezliklar bo'lyapti. Buzuqchiliklar bo'lyapti. Yana aytamizki, bu balo qayerdan keldi ekan deymiz. Qayerdan keldi bu balo? Alloh taolo haddidan oshgan bandalariga va tilka hududulloh deydi. Mana bu sizlarga Alloh taoloning belgilab qo'ygan chegaralari, kimiki mana shu chegarani bosib o'tadigan bo'lsa deydi. Ko'p holatlarda faqat zolama nafsa, u nafsiga zulm qilgan degan bir aliglar keladi, xabarlar keladi. Xursandmiz, dasturxonimiz to'kin. Xursand biz. Ko'p insonlarga yetgan balodan saqlab Xudoy taolo bizlarga tiriklikni nasib qilibdi hozir. Atrofimizdagilarga qarang, qanchasi o'tib ketdi. Ular bizlardan boy edi, ular bizlardan baquvvat edi, ular bizlardan obro'lik edi, tanish bilish ko'p edi, lekin bittasi koriga yaramadi. Bizning nimamiz bor? Kimimiz bor? Alloh taolo bizlarni saqlab turibdimi bu? Shuni o'zi eng ulug' ne'matligini bugun bilaylik. Qolgan umrimizni nima bilan o'tkazishligimizga bir nazar qilaylik. Hozirgi kunda boy, puli bor insonlar, yigitlar Xitoydan 5 litrlik kislorod balonni 1400 dollarga olib keltirib qo'ydi uyiga. Nobodo shunaqa bo'lib qolsa, banisaga yetmasimdan yoki borsam ham haligi kislorod balon bo'lmasa, shundan foydalanaman deb olib kelib qo'ydi. Bizlar tekin degan narsamizni, havoni, nafasi o'ta qimmat ekanligini bugun his qilib qoldik. Yana kechagunda ko'rgan bo'lsanglar Telegram tarmoqlarida qaysi millatligini bilmadim. Xudo asrasin kim bo'lganda ham men u rozi emasmi bu narsaga? Kelin bilan kuyov o'ynab turibdi-da hovlidagi bassenga tashayapti. Bassenga tashayapti. Erkak shu ishni qilyapti. Erkak birinchi xotin yugurib bordi, o'zi to'xtab qolib, ayoli tushib ketdi-da, keyin ketidan o'zi mundoq ali salto qilib tashayapti, undan keyin kuyov jo'ralar birma-bir tashayapti. Bu nima degani? Kelaver do'stim, kuyovjonam, ertaga uyimga kelsang, xotinim bilan bitta vannada cho'milamiz degan.
Mana dayuslik. Mayli u g'ayri din bo'lsin. Bu bizlar havas qiladigan ergashadi. Shuni qiladi ertaga. Qaysidir ahmoq shu ishi qiladi. Iloho musulmon bo'lmasin deb turibman-da, shuni ko'rganmi musulmon bo'lmasin ish qilib shu birorta. Ahmoqlik mana shundan kelib chiqadi. Samarqanddan kelyapman. Chinoz Toshkent yo'nalishida bir 30 talar mashina yo'lni chekasida turibdi. Endi odamlar, men endi xudo asrasin bir avariya bo'lganmi deb hali sekin kelyapman. O'tayapsam, o'tda avariya yo'q, xudoga shukr. Hali kiyovnakarga ketayotgan kiyovlar bir 50tami 60ta yo'lni chetida mashinani qo'yib olganda, hali kuyovjaralar chapay qarsay chalib turibdi. Kiyov bilan bitta jo'rasi endi yo'lni choq yoqasida shunaqa buralib o'ynayapti. Hali sunnay chalganda qop pichidan ilon chiqib o'ynardi-ku, hali bir hindlarda bor narsa. Kiyov ham bir 2 metrcha ekan, shunaqa buralib o'ynayapti, shunaqa buralib o'ynayapti. Men endi haligini ko'rdimda, endi nima deyman? Ey do'stim, kiyov bola dedim, hammasini o'ynab qo'yma, ertaga xotinning muzikasiga ham o'ynashga qolsang o'ynash.